Xullas, kecha 12 mart kuni Yulduz Usmonovani konsertiga borib keldik. Prema efirda ham aytuvdim, bugun Yulduz konsertiga boraman deb. Konsert haqida taassurotlarimni aytsam bo'ladi, yomon emas. Yaxshi, odamlar sog'ingan konsertni, hammasi xursand bo'lib o'tirdi, o'ynadi, boshqa qildi. Lekin shuncha konsert davomida yaxshi-yaxshi gaplardan gapirib turib, Yulduz opa oxirida zo'r gap aytib qo'ydilar-da. Xalqqa qarab, bu yer sizlarga to'yxona emas, to'yda o'ynaysizlar, bossib o'tiringlar o'zinglari, jitir-jitir qilib sakravermasdan, deb gapirgan gaplari to'g'risi menga yoqmadi. Bilmadim, boshqalarga ham yoqmagandir. Yonimizda o'tirgan ayollar, pulimizga oldik biletni, xohlasak o'ynaymiz, xohlamasak yo'q, deb gapirgan gaplarini ham eshitdik. Mana shu oxir